Mana hali zo'r joyga ham keldik. Adasi, adajonni qachon borasiz? Kun o'tdi, oy o'tdi mana. Man ham shuni o'ylab turuvdim. Bugun olib boraman. Hadi, kiyimlaringizni oling. Sizni bir zo'r joyga olib boraman. Dam olib, лечение olasiz. Qayoqqa, bolam? Ey, hadi, zo'r joyga. O'g'lim, shu negadir ko'nglim g'ash. Nega ko'nglingiz g'ash bo'ladi, hadi? Sizni zo'r joyga olib ketyapman-u. Лечение olib dam olasiz. Siz tengi o'rtoqlaringiz ham bor. Zerikmaysiz. Gaplashib o'tirasiz. To'g'ri aytasan. Axir san mani yomon joyga olib bormaysan-u. Bolaligingda yozda dam olgin deb seni pioner lagerga olib boruvdim. O'shanda qolmayman deb yig'laganingda rahmim kelib qaytarib olib ketgandim. Qani, qo'lingni och. Seni ham bir duo qilay. Amin. Qarigan chog'ingda o'g'ling seni shunaqa zo'r joyga olib borsin. Amin. Alloh. Otangdan so'ng umring tuman tutun bo'lar. 30gayam kirmay tanang o'tin bo'lar.